Quvnoq serialining premyerasi boshlanishiga oz qoldi. 10-oktyabrdan faqat MTV muxlislari uchun Avtotest seriali. Menga ixtiyor kamera bilan parashyut kerak. Parashyut nima qilasan? Dublig'i bor. Haydovchi bo'lish oson, ammo tartibli haydovchi bo'lish qiyin. Tartibli haydovchilarni tayyorlaydigan bu avtomaktabda esa har lahza qiziqarli. Kamarni taqdim, labimni bo'yadim. Dvigatelni yoqdim. Yetdi. To'xtang! 10-oktyabrdan boshlab, dushanbadan jumagacha MTV'da Avtotest seriali.